Hammaga salom, sizlar bilan Yadrocraft va Craftus. Bugun biz Minecraftda, lekin daraja oshgani sari o'zbek Minecraft youtuberlariga aylanib boramiz. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Yadro Craft. Bugun bizning maqsadimiz, bugun biz o'zbek daraja oshgani sari o'zbek Minecrafterlarga aylanib boramiz. Maqsadimiz esa o'z holimizga qaytish. Xullas azizlar, gap so'zni ko'paytirmay boshladik. Hozir. Shu yerdamisan? Nerdasan? Oho, bu tomonlar yaqin ketyapsan. Bizga birinchi navbatda albatta qishloqcha kerak. Bizga urug' kerak hozir, menga urug'. Qishloqcha nerdan topaman endi men? U qishloqchi. Topdingmi? Urug' topdim. Kel bu yoqqa, men to'tiqush topdim. To'tiqushni nima qilasan? Uni qo'lga o'rantib olsak bo'ladi. Inventarni oddiy qilib ochib qo'yishimiz kerak bo'ldi. Nima qilasan bu tomonlarga ke? Hozir boraman. Yorasan, to'xtab tur. To'xtab tur. Yoki TP qilib o'zing yonimga kelasan. Bu tomonga siz. Hozir. O, menimcha bu konchini uyi shekilli. Konchini uyi. Agar siz buni kompotni. Wow! Agar siz buni kompotni uyi demoqchi bo'lsangiz, mutlaqo adashasiz. Minecraft qishloqda ikkita xil joylar mavjud. Biri kompotni uyi bo'lsa, birisi esa konchini uyi. O, pechka bor ekan, bu pechkalardan olamiz. Sakkizta olmos. Chestplate yasab olsam bo'ladi. Mana ketdik, mana bu yerdagi somon bloklarni olaylik. U deganda TP qilaman. Mayli, sen kerak, men somon bloklarni yig'ib. A few moments later. Men mutlaqo adashgan ekanman. Bu har bitta daraja uchun mumkin ekan. Agar men hozir darajam 1 bo'lsa ham, skinim o'zgarmaydi. Shuning uchun daraja har bitta odamda hisoblanadi. Shuning uchun men skinim o'zgardi. Xuddi aytgandek. Xo'sh, endi bu yerdagi somon bloklarni yig'ishtirib olishimiz kerak. Meni juda ham ko'p somon bo'lib ketdi. Menga ham olib qo'y. Qancha? 22 ta. Menga Voy ham olib qo'y. Juda ham ko'p non. Qorong'i tushdi. Hozir menimcha moblar hujum qiladi. Nimaga keka bilan bo'lyapman o'zi? Mayli, mana shu yerlarda sunduq bo'lishi kerak edi. O, mana shu yerda sunduq bor ekan. O, daraja. Uxlab ol. Daraja, mayli, uxlab olaylik. Darajani ko'paytirib olsak bo'ladi. Prismarini men. Yotoq menda bor-ku. Yana endi nima qilaman menda shundoq ham shuncha ko'p. Bular menga kerak emas. Qisqasi мусор. Axlat. Endi menga somon blok kerak emas. Shundoq ham nonim ko'p. Ey, bularni sunduqlarni nimaga yashirib qo'yishibmi yoki? Xo'sh, Enderman, sen bizga kerak bo'lasan. Menimcha hozir menga tegmay turganim yaxshi. Oho, normal narsalar bor ekan. Shu yerdaman. Shu yerdansan? Ha, sen qayerdasan? O, pechka. Mayli, pechkani ham olib qo'yaylik. Crafting table topdim. Olib qo'y crafting table'ni. Xo'sh, yana sunduqlari bo'lishi shekilli bularni. Senga. Sovg'a tashlab ketdingmi? Ha. Nimaga bularni tugmalar не то ishlayapti? Bu yerda nima bor? Hech nima ham yo'q. Nima savdo qilasan? Savdolashmoqchimisan? Oho, bu qishloqni men taniyman. Menimcha bu. Oho, menim endi o'q masalasini hal juda ham oz. Lekin daraja bor ekan. Men kamida. O'tmoqchi bo'ldingmi, ha? O'tmoqchi bo'ldingmi? Mana shu yerda ham sunduq bo'lishi nimaga? Bularning eshiklari ochiq o'zi bilmadim. Mayli, mana bu yerda kitobxonachini uyi bo'lmoqchi edi. Qaranglar, qaranglar, men sizlarga hozir zo'r секрет yer topib ko'rsataman. Bu yerda emas, mana shu yerda. O, fake emas ekan, to'g'ri. O, Topdingmi? fake emas ekan. Yo'q. Temir ketmon. Kel, senga bitta sovg'am bor. Nimaga aynan birinchidan? Menga qara. E, To'qishim bor meni. Nima qilsang qil, sovg'amni ol. Bu yerda menimcha сундук da hech nima chiqmaydi. Mayli, ketdik. Yana ozginagina narsalar to'plashimiz kerak. Yana nimalar bor edi bularda? O'qdan hech nima yo'q bularda сундук larida. Yaramas. Menga Nima? toshlik narsalar kerak. Hozir Сундук yo'q. daraxt topishimiz kerak. To'tiqushim qayerga uchib ketdi? Bu yoqqa. Golem yo'q ekan. Qayoqqa? Bu yerda hech nima yo'q. Kon topishimiz kerak endi. Menimcha kon shu yerlarda bo'lishi kerak. Ketdik, ketdik, ketdik. Sen shu yerdamisan? Qayerdasan? Yo'q, bu yoqda. Qanisan sen? Men kon qidirib ketyapman. Yur, men bu yerdaman. Kon topdim, kon topdim. Yo'q, u konga tushma. Bu tomonga yur. Menga ham kiyim ber. O, броня. Menga somon, somon, somon. Sen somon. Ke, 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 men senga non beraman. Ke, ke. Bizda non ko'p, kerak emas ular. Ke, mana bularni ol. Mana. Olinglar, olinglar. Ol ana buni. Rahmat. Ketdik endi, ovqat masalasini hal qildik. To'tiqushim bu yoqqa kel. Kon topishimiz kerak. Kon, kon, kon. Men topganman. Lekin avval. Sen bu seedni bilasanmi? Ha, bu seedni o'zim o'ynab ko'rgandim. A, mana topdim. Menga yog'och kerak. Bu yoqqa- Qayerda? Bu yoqqa kel. O, zombi. Bu yoqqa kel. Daraja ko'paytirsak bo'ladi. Bu yoqqa kel, kon topdim. Yana birinchi darajaman hozircha. Hozir, hozir. Endi Yaramas, bizga zaharlandim. yog'och kerak. Yaramas, hozir olaman-ku sen deb. Senda yog'och bormi? Yo'q, yog'och yo'q. Yog'och olib kelaylik. Qayerdasan? Oo. Yo'q, menimcha u kon to'g'ri kelmaydi bizga. Ketdik, bu tomonlardan suramiz. Bu yoqqa kel. Qishloqqa. Mana, mana, Shu mana. men topgandim shu. Nima qilaman? Pastga tushamanmi? Yo'q, unga emas, qishloq tomonga bor. Qishloq tomonga. Nima qilasan u tomonlarda? Yog'och olib kelish kerak. One eternity later. Va nihoyat daraxtlarni chopib keldik. Qancha daraxt bor senda? Senda? 14 ta. Menda ham. Aynan ikkalamizga bir xil. Suvga sakrasam o'lamanmi yoki To'xta, to'xta, o'lmaymanmi? to'xta, men ham. Shoshma, shoshma. Men suvni topib olay. Qayerda u yaramas? Bu yoqda yur. Men topdim. O, shu suv bilan pastga tushsak bo'ladi. Mana shu yerdami? Yo'q. Qola. Ha, o'lmay ham o'lasan. Yaramas, nimaga qotib qoldim? Bilmadim. Yo, what? Men uddaladim. Yoyaman нафиг. Sakranmin. Endi Temir topishimiz kerak bu tomonlardan. nimaga men? To'xta, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. To'tiqush tomonga kel. To'tiqush tomonga kel. To'tiqush tomonga keldim. Nima qiladi endi u? Men nimaga turib qoldim? Hozir TP qilaman unda. TP nima edi? Craft uzmidi? Ha. Ana u. Ana u. Craft qanday qilib yozilardi? Ha. Voy, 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 voy. Juda ham не то yozib qo'ydim. Nimaga Mayli. bunday bo'ldi bu? B, top demadim men. Craft Craft uz. I meni otim Yadro Craft. Sen men tomonga kelmoqchimisan yoki men sening tomonga? Nima? Nimagadir men qotib qoldim. Yozilmadi. Nimagadir men chiqib ketishim kerak. Chiqolman. Nimagadir? Va nihoyat TP o'xshadi. Keyin endi bu yerdan temir toylik. Topaylik. Nimaga Ko'p ko'rolmayapman? topishingni olmabsan-ku. Ey, menga kerak emas. Ol. Ko'mir ko'p ekan bu tomonda. Ey. Daraja ko'paytirib olaylik, ikkinchi darajaga chiqsak. İyi, to'tiqush. Ikkita Yo'q. to'tiqushni ham. Sen nechinchi darajasan o'zi? Men ikkinchi daraja. Menga qayt, men tomonga qayt, Нормальный, o'tirg'izaver. Nima? Endi men tepaga qanday chiqaman? Blok yo'q menda. Mayli. Qoch. Menga ozroq taxta kerak. Ruschani ham qotirib qo'yasan-da, de. Qotirib qo'yaman-da. Men ham qotiraman. Minecraftda cheat ishlatish men uchun haqqoniy. Nimaga desa, menga hech kim buyruq bermaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Menda ikkita to'p bor. Temir ko'p ekan bu tomonda. Temir kola. Bu yerdan olmos chiqsa juda ham zo'r bo'lardi. Temirlarni ko'rmayapman. Otimni boshqa qo'yaman. Nima qo'yasan otingni? Otimni Mina Player qo'yaman. Yo'q, Mina Stats deb qo'yaman. O, bu tomonda temir koni ekan-ku. Yo'q. Yaxshi ham ko'rmadim. Qanisan? Mana shu yerda. Ya, burnimni tagida ekan-ku. Nima? Olmos chiqsa bor-ku, otimni boshqa qo'yaman. Tushundingmi? Mayli. Sen olmos topaver unda. Va otingni boshqa qo'yasan, yaramas. Yo'q, nimaga pastga ko'rladim o'zi? Olmos! Olmos qani, qani, qani? Men topdim olmosni, men. Qani, qani, qani? Daraja ko'paytiramiz, 2-daraja. Faqat 4-darajaga chiqishimiz kerak. Bu yerda olmos ko'p ekan. Endi otimni boshqa qo'ymasam bo'lmaydi. Sen topmading, men topdim olmosni. Mayli, otimni boshqa qo'yaman. Erkakcha so'zim. Temir. Temirning yonida olmos yeyish narsa. Bu yerda temir ko'p ekan. O'zi U ko'p ekan rostdan ham temir. Temir koniga uchrabmiz. Nimaga? Temir ko'p. Buncha ko'p temir. Yo'q, endi temir tugadi shekilli. Yo'q, bu tomonda ham bor ekan. Yo'q, yana tugadi. Qancha temir bo'lib ketdi? 28 ta. 13 ta olmos. Menga temir berish kerak. Yo'q. Sakraymiz. Yo'q. Temirlarni pishirib olaylik. Nima bo'ldi? 1 hour later. Menda 5-daraja. Yo, what? Men kompot bo'ldim. Men nimaga aylanmadim? Normal, men kompot bo'ldim. Olmosing ham bormi? Ha? Endi men otimni boshqa qo'ymasam bo'lmaydi shekilli. Nima qo'yasan otingni? Mine status. Kechirasiz azizlar. Shunday bo'lib qoldi. Nimaga chiqib ketding? Chiqib ketmadim. Bu yerda ko'mir ko'p ekan. Buncha ko'mir ko'p. Ko'mirdan ko'p narsa yo'q bu tomonlarda. Zombimi nima bu? To'ti mindi. To'ti, to'ti, to'ti. To'ti? Yana bittasi minib oldi. Qani? O'zingga qaratchi. Shoshma. Men ko'rgan Qani ko'rsat. Hozir. Hozir ko'rsat. Qalqon. Menga ham narsalar olib qo'y. Mana ko'rdingmi? Oo, men to'tilarim. Kompot. Kompot ham yomon emas. Uni kanalga ham obuna bo'lib qo'yish esingdan chiqmasin. Pechka yo'q. Bundan ozgina kerak. Masalan, qancha? 8 tami? Qo'shilding. Qo'shildimmi? Bu yerda pechkalarni nimaga qo'ydim o'zi bilmadim. Mayli, men yana pishdi. Menga ham olmos narsalar olib qo'y. Temir narsalar. Mayli. Menda nimalar yo'q? Tishing tushib ketmadimi? Yo'q. Bu yerda nima bor o'zi? Menga albatta mana bu narsa kerak. Bo'ldi, men Bitta to'rtqushni menga ber. Qanday qilib beray, yaramas. Mana bittasini ber. Qoch, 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 qoch. Qoch bu yerdan, qoch. O'zim sidit qilaman. Yo'q, tegma, tegma, tegma. Hozir bittasini sidit qilay. Bu yoqqa aylan, bu yoqqa, bu yoqqa. Ana uni, ana. Ushla. Qochib tur. Qochib tur. Orqangga aylan, to'xta, to'xta. Bu yoqqa kel. Yo'q, aylanma. Ha, bo'ldi. Bu bloklar menimcha kerak bo'lib qoladi menga. Mana bu nimaga kerak? Yo'q, buni pechkaga olib qo'yamiz. Ozroq bu yoqqa kel, to'xta. Nimaga oltinchi temir kolay uchun oddiy pechkalar qo'ydim? Nima yo'q senda o'zi? Ha, mayli. Temir topish kerak, temir. Ushla kiyimni. Rahmat. Sog' bo'l, baraka bersin. Daraja ko'paytirsak bo'ladi. Mutlaqo esimdan chiqib ketibdi. 6-darajamiz hozircha. Nima? He. 7-daraja. 8-daraja. Endi takomillashamiz shekilli. Men o'z skinimga qaytdim. Mana buni endi tirikchilik desa bo'ladi. Men o'z skinimga qaytdim. Maqsadga erishdik. Hali men ham bu Temirlar menimcha pishib bo'ldi shekilli. Nima bo'lyapti? Xo'sh, paqir, ikkita paqir. Menimcha bu olmosning narsalarini nima qilib qo'ysak bo'ladi? Mayli. Zombilarni ko'rmayapman. Ye, sen ham o'z holingga qaytibsan-ku, to'g'rimi? Ha, to'g'ri aytding. To'xta, senga juda ham zo'r narsa beraman hozir. Yasaymiz, ushla. Qalqonni. Menga kiyim ham ber, ishton. Temirlar qancha? Temir yo'q. Olmos ishton ber. Mayli, sen ham olmosdan qurib qolma. Ushla. Bittasi menga, bittasi menga, bittasi menga minsin. Bittasi menga minsin. Mana bu menga minsin. Mana mindi. Endi sen ko'kni mindirib ol. Ana minadi, minadi, minadi. Menga emas, menga emas. Yo'q, minib oldi senga yaramas. Mayli, mana buni ushla. Rahmat. Himoyalanamiz va zarba beramiz. Yaramas, nimaga tegasan? Hozir ko'rsatib qo'yaman lekin, to'xta. To'xta, menga hozir olmos qilichni olib olay. Yaramas. Mana sen. Mana sen. Nimaga menga zarba tegyapti? Hozir o'laman, to'xta. Keyin endi men seni urib ko'raman. Shoshma o'laman, shoshma o'laman. Bitta to'qish meniki, qoch, qoch. Ana, qoch, ko'kto'l, ko'kto'l, ko'kto'l. Minmadimi? Menga mindi. Ol, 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 ol. Hozir ol. Yaramas. Nima? Nimaga popugoyimni o'ldirging? Yaramas. Himoyalanchi, himoyalanchi, o'laman hozir. Himoyalanchi. Urib ko'raman. Shoshma o'laman. Ikkigina jonim qoldi. Bittagina jonim qoldi. Yaramas o'ldim. Men shundaqa ham narsalarim o'zimda. Qilib yubor. Kelinglar o'yin o'ynaymiz. Agar men hozir shu darajadan so'ng artefaktga aylansam, siz kanalga obuna bo'lib, videoga like bosasiz. Mana, men artefaktga aylandim. Endi siz kanalga obuna bo'lib, bu videoga like bosasiz. Xullas, sizlar kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Men artefaktman endi. Do'stlar,